Give me a salam for all the morning. So we drag the hat into her. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I Rossiya Qozog'iston chegarasi yaqinida o'zbekistonlik muhojirlar Rossiya politsiyasi va maxsus xizmatlari xodimlari bilan to'qnashishgan. BBC o'zbek xizmati suhbatlashgan migrantlarga ko'ra, omon xodimlari o'zbekistonliklarni urgan, migrantlar esa ularni toshbo'ron qilgan. Politsiya osmonga qarata 2 marta o'q uzgan. Bir janjal bo'lib ketdi, osmonga 2 marta o'q uzgan omon yurib beradi. Kimga o'q uzgan? Osmonga, ogohlantiruvchi. Odamlar o'zi kechagi kaltada omonni urgandan keyin ikkitasini qo'shiyolib yotibdi, bir ayollarni ham urdi deydi. Men o'zi yaqinda operatsiya bo'lganman, unaqa joyga ko'p ham yaqinlashmadim. Bu yer ancha bir 300-400 metr joyda o'tirdim. Sagarchin bojxona nazorat punktiga yaqin joydagi o'zbekistonliklar vatanga qaytish niyatida yo'lga chiqishgan, ammo chegaralar yopiqligi bois bir necha kundirki yo'l yoqasida dalada yashashmoqda. 2 kun oldin muhojirlar BBC o'zbek xizmatiga ularni Rossiya politsiyasi va yo'l patrul xizmati xodimlari nazorat qilishayotgani haqida gapirishgan edi. O'sha gaplashgan kunimiz kechqurun 12:00 Oqbuloni chegaradagi mayor polkovniklari kelib, katta va'dalar berib, sizlarni dedi, hozir Mashakovan nimasiga boramiz dedi, chegara punktiga boramiz dedi, o'sha yerga dedi, O'zbekistondan nima kelyapti dedi, avtobuslar. Ashu nimaga joylashtirib kelamiz deb Mashganma aytib, hozir ikkita viloyat to'rasiga oldab olib kirib, ashu ishlab olib o'tirdi, neytraldi hozir. Na orqaga qo'yib, na oldiga. Mana haqni urib yotibdi, urib yotibdi xalqni. Ammo ular urib tashlayapti. Uryaptimi? Vidraza atiti. Nishta tvariti. Maxsus xizmatlar va o'zbekistonlik muhojirlar orasidagi janjal nimadan chiqdi? Nega keldi desa ushlab turganda ekan bolalar to'polon qildi. Bu yo'ldan yurmaymiz dedi, karantin zona dedi, sizlarni demani yo'ldan olib boramiz dedi, qisqa yo'l bor dedi, o'zimiz sapranjat qilib olib boramiz dedi. Karantin bo'lgan ko'cha bor ekan. Ashaga olib kirib qisqasi 2 kilometr yurgandan keyin postlari bor ekan, yopib tashlab o'shaga qismishlamoqchi edi, edan ham qochib chiqdik. Kemani Kotasfalga chiqib, Orenburgdan chiqib Samaraga kiradigan joyda ular omon yurib tashlab qattiq nazorat kuchaytirib tashladi. Keyin Moskvadan bir opa keldi, men ancha o'zbeklarga yordam qilganman deb, sizlarga ham nima qilib beraman deb, faqat janjallashmayman, urushmayman deb, faqat hozir 11:00 dedi, nima chiqadi dedi, qaror chiqadi dedi, shuni kutaylik dedi. 11 bo'ldi ham ishlar o'zgarmadi, ular ushlab turadi, qo'yib yubormadi. Yana janjal boshlanib ketdi. Mana haqni urib yotibdi xalqni. Ammo ular urib tashlayapti. Chegara yaqinidagi muhojirlarning aytishicha, ular O'zbekistonning Qozon shahridagi konsulligiga qo'ng'iroq qilib, vaziyatni aytishgan. Konsullik xodimi muhojirlarga ish topib berishni taklif qilgan. Muhojirlar esa vatanga qaytish uchun rasmiylardan Qozog'iston bilan tranzit kelishuvini hal etib berishlarini so'rashmoqda. Bular aytdi, tasavvurda odam kelyapti deyapti, hozir ham shu katta ko'chada ichishga suv yo'q, boshpana yo'q, yomg'ir yog'yotibdi, ashu ishlab o'tiribdi dedik. Biz chegara yaqinidagi migrantlarning vaziyati bo'yicha izoh olish maqsadida O'zbekistonning Qozondagi konsulligi telefon raqamlariga qayta-qayta qo'ng'iroq qildik. Elchixona va Tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytlarida ko'rsatilgan bu telefon raqamlariga bog'lanish imkonsiz. Bir raqam umuman ishlamaydi. Ikkinchisiga gudok ketyapti-yu, hech kim javob bermadi. Ko'rsatilgan elektron manzilga 2 pochtadan xat yozdik, ammo manzil topilmadi degan avtomatik javob qaytib keldi. Ko'chada yashayotgan o'zbekistonlik muhojirlar esa vatanga qaytish uchun O'zbekiston hukumatidan yordam so'rashmoqda.
Bizga hozir ham hech kim orqaga qaytamiz demoqda, faqat oldiga bizga nima qadar avtobusda ber yo bo'lmasam biz o'sha mashinaning chegarasiga olib borib qo'ydiyapti, bular unamayaptida. Qanday chiqamiz deyapti, hamma. Mana yo'q, mana yetiringlar, mana qasi. Uzun. Davang. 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 Davang